Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, qadrdonlar, qo'y ishqibozlar, chorva ishqibozlari. Obunachilar, hop, bugungi syomkamizga toza Arashandan boqaman degan hoji akalarimiz uchun o'ta go'zal sifatlilardan kelibdi. Qarang, mashalloh. Yuzlarini qarang. O'ta zo'rlardan kelibdi obunachilar. Bugun hop Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i Arzonchilar qishlog'ida Ravshan akamizni qo'ralariga yetib keldik. Sekin ma'lumotini olib, obzorini qilib boraveramiz obunachilar. Bizni kuzatishda davom etib, shu ozgina mehnatimizni qadrlagan holda arzimas laykni bosib, kanalni yangi kuzatib, tasodifiy kuzatib turganlar obuna bo'lishni unutmaymiz. Ketdik sekin bu yoqda ma'lumotlarni olaylik. Assalomu alaykum, obunachilar, tuzumsizlar. Abduqodir, keling. Keldim Ravshan aka, yaxshimisiz? Tozasidan keldi-da. Obunachilarni ilindim mana shular. Mana shular soni nechta? Soni serob. 100 tadan serob. 100 tadan serob. Ha. 100 tani haqida. 100 tani yog'ida. Yaxshilardan bir ajratib qo'ydim. Yaxshilardan bu yoqqa birinchi partiyaga ajratib qo'ydingiz. Toza arashalar. Toza arashalardan. Ular afg'onni qarang, afg'onni. Mana obunachilar. Hop, bularni soni nechta dedingiz Ravshan aka? O'zbekda 14 dona mumkin. 12 dona ekan. 12 dona 12 tozasidan dona. bo'lsin degan hoji akalarimiz uchun o'ta zo'rlardan. Ketvoshlarni ham qarang. Bitta qo'chqori bor, qolgan hammasi sovliq. Qolgan hammasi sovliq. 4 dona qo'chqori bor. Bitta ina bolasi bor ichida. Arashanlari ham bor ekan-a? Iya, buni ina bolalari qaysi Ravshan aka? O'zi ajradiyu. Ikkosi ina bola. Ikkovi ina bola mana shu. Mana obunachilar havasga boqib, nima deydi? O'tirib tomosha qilib boqsangiz ham arziradigan narsalar, Xudo Mana xohlasa. shu birinchi bolasi, ana shu qo'y. Mana. Obunachilar, Orqasi ham o'ta kelishgan. ketvoshlarni ham qarang. O'ta chiroyli, o'ta sifatligidan, zo'ridan bo'lsin degan. Bu qirg'izda o'tgan degan Ravshan aka. Ha, birinchi bolasi-da. Birinchi bolasi ekan. Undan keyin tug'magan. O, mana obunachilar, quloqlarini ham qarang. Qo'ylar ozgina charsagan, baquvvatroq ekan. O, inasini ham qarang. Obunachilar toza Afg'onidan ekan, ha? Afg'on bu, ha? Afg'on. O'ta sifatli zo'r narsa ekan. Hali buni fardozini bersangiz bundan ham chiroyli bo'la ochiladi. Hali buni Tikkani bilan turib pardoz pardozi ham berildi. berilmagan ekan obunachilar. Mana Yuzlarini qarang uni. Tishlari ham marjon. Mana. Obunachilar. To'rtta. To'rttada endi oltitaga To'rtta, o'tyapti. ikki dona tuqqan ekan xolosda, ha? Birinchi bolasida berdi bizga uni. Birinchi bolasi deb berdimi? Aloqaga chiqaramiz obunachilar. Mana bu yerda oppoq yuzliklardan ham bor ekan. Aytadi-yu, "Ey jigar, boqsang bunaqalardan boqqin" deydi-yu. Shunaqa variantlar ekan. Shoshilamiz obunachilar. Mana qo'chqor qarang. Qo'chqormi bu Ravshan aka? Qo'chqor bu. Iliklarini qarang, iliklarini. Oyoq qo'llari o'ta uzun ekan. Bu qo'zi hali. Qo'chqor qo'zi hali. Qo'zi. Uzoq yetalab yuraman degan akalar, akaxonlarimiz uchun ekanda. Maza qilishadi, ha? Mana obunachilar, oling, boqing, tavsiya beramiz. Xudo xolasa zo'r narsalar aka, o'zi kanalimizga yomon narsa chiqmaydi. Bularni yeb ichish qanaqa Ravshan aka? Yeb ichishi 10 kun sinab olish bo'ladi. Bir hafta emas, 10 kun. 10 kun. Mana sovliqni qarang. Sovliqmi bu men qo'chqor debman. Sovliq. Obunachilar, sovlig'imizda o'ta zo'ridan. Kallasini ko'raman. Suyagini qarang, suyagi baquvvat. Quloq qarang. Quloq boshlarini ham qarang. Butun-butunchiligi ikkosi ham Ravshan aka. Butun mana bittaligisi bor, baldaq. Baldag'i bor ekan. Obunachilar, qo'yimiz Xudo xohlasa o'ta zo'r, tavsiya beramiz, shoshilamiz. Bunaqa varianti Nechta buncha tuqqan munchasi yo'q. o'ylaysiz mana shuni? 4 ta tuqqanmi? Ay, yo'q. 3 ta tuqqanmi? O'qitib bermang. 8 tishda o'yladim lekin men. Mana. Iye. 2 tish ekan. Qo'y hali tug'magan bu qo'y. Tug'magan ekan hali. Endi 2 tishga chiqdi. Jonivor. Jonivor suyaklari ham o'ta baquvvat. Bu boqadigan variant nima ekan bu? Boqib qo'chqor qo'shib olaman. O'ta zo'ridan ekan. Ravshan aka, Binasidan deb berdi buni. Ravshan aka video syomkamiz o'zi kanal yangi. Endi chiqyapti video syomkamizga. Xudo xolasa bundan ham zo'rlari keladimi yana? Keladi. Tozalar kelyapti. Dokumentalnilari bor. Dokumentalnilari bor. Dokumentalnilari bor. Yelkasida chipi borlar. Endi o'zimiz qo'chqorlikqa boqyapmiz, baydamas, narigi qo'rada. Narigi qo'rada, boshqa qo'rada. Obunachilar, shulardan sizlarga tavsiya etaman. Xo'p, buni endi ma'lumotlarini berdingiz, yeb ichishlarini gapirdingiz Ravshan aka. Buni endi qiziq joyi narxida. Narx kelishtirib beramiz. Endi buni misol buni ichida 500 dollarlik qo'y ham bor, 1000 dollarlik qo'y ham bor, hammasidan bor. 500 dollar, 1000 dollar, Ha. 1000 dollargacha bor. Bor. Uni ikkala ina bolani olaman deyishsa 1,5 ming dollar qo'yadi. Ikki dona ina bolani olaman desangiz, qancha dedingiz? 1,5 ming dollar. 1,5 ming dollar. Bolasi qo'chqor, inasi unar yo'q. Sizga hashakimdek qo'y kelmas ekanda Ravshan aka. Kelyapti. Mana baqa qarang. O, Qo'ralarda ham bor. 100 tadan oshiq qo'y bor, hammasi sotiladi. Yo'q, endi aytmoqchimanki, sizga yomon narsa kelmas ekan, yaxshi yomon narsa narsa kelar ekan demoqchiman-da. Yo'q, xolasa. Mana buni ham ko'zladim, mana buni ham yaxshi. Bu ham sotiladimi? Qirg'izistondan olib kelganman buni. Qirg'izistonni 5 yulduz toyi. Zoti danchakdi bolasi. Danchakdi bolasi. Bo'yichi? Bo'yi 1.50 ga borib qoldi. 1.50 dan o'tgan hamshiligi bu. Oxirgi marta o'lchaganimda shu 1.45 edi-da. Obunachilar, shoshilamiz. Narxini telefon aloqaga chiqsa kelishamiz, ha. Hozir o'chirmay turing, bitta qo'zimiz bor, o'zimiz shayda bola olganmiz, hozir ochib ko'rsataman o'sha qo'zicha. Bo'ldi, tamom. Obunachilar, shoshilamiz, aloqaga chiqamiz. Bunaqa variantlari kamdan kam keladi. Ey, obuna bo'lib, oldlaringga bor limon choyni chiroyli qilib tayyorlab, hoji bola ichib, laykni bos, otangga rahmat, bolam deb o'tirsangiz, bundan ham arzonlari hali oldinda, obunachilar. Shoshilamiz. Ketdik mana ikkinchi partiyamizga. Mashalloh, obunachilar. Hozir haligi aytdim-ku, dokumentalni qo'yimiz bor. Dokumentalni qo'yimiz bor dedingiz. O'shani bolasi mana. O'shani bolasi. Quloq-boshlarini qarang. Bu ana. O'ta baquvvat narsa ekan-a bu ham. Ketiboshlarini qarang. Ey, havasga boqadigan narsada buni ham sotasizmi yo buni o'zingiz katta qilasizmi? Obunachilar, mana uni qarang. Hozir aytgan qo'chqor sovliqlardan ham xudo xolasa mana shunaqa o'ta tozalardan chiqadi xudo xolasa. To'g'rimi Ravshan aka? O'zini qarang, qulog'i ham zo'r chiqdi jonivor. Qulog'i qancha qulog'i? Qulog'i necha? O'lchab ko'rmadingiz ammo katta qo'ylarkidan. Voy, o'zi ham baquvvat narsa ekanda. Qarang, quloq boshlarini qarang. Shalpan quloq. O'ta zo'rlar. Bo'ldi jonivor. 28 kunda shunday holatga keldi. Holatga keldi jonivor. Gap yo'q. Obunachilar, Ravshan akamiz shunaqa toza qo'ylarni boqar ekanlar. Shunaqa qo'yaveramiz. Mana bu. Uzunliklarini ham qarang, uzunliklarini. O'ta go'zal ekan ana. Ana, buni onasi qaysi, mashimi? Buni onasi mana shu ekan. Ash qo'yga qo'shib bir sinab ko'rdik. Bir sinab ko'rdingiz. Narigisini ham oldi, narigisi ham bir haftaliknasini u ham tug'di. U ham tug'di. Obunachilar, Qulog'i 20 dan. o'ta go'zal, go'zal narsa ekan o'ta. Menga yoqdi, sizlarga ham tavsiya beraman lekin. Mana obunachilar, xudo xolasa bu yoqda ham mana shu ikkinchi partiyamizga o'ta yaxshi zo'rlardan bor ekan. Ja ularchalik emas, ularga taqqoslamaymiz bularni. Yaxshi variantlardan bor ekan bu yerda ham. Bular qisir sovliqlar. Bular bari qisir sovliq bu qo'radagi. Qisir sovliq. Shoshilamiz, nuqsoni yo'q-a bularda. Yo'q, xudo xohlasa. Bitta mana bu qo'y bor, bu sotilmaydi. Sotilmaydi. Shunaqa uni. Ha, obunachilar mana. Ina bolalari bor, hammasi sotiladi bu. Ona bolalari bor ekan bu yoqda mana. Qo'ra ham katta qo'ra ekan obunachilar. Qo'zi deysa, qo'zi hammasidan bor. Ana qirg'izni arajani ana obunachilar. Obunachilar, aloqaga chiqib shoshilamiz. Qo'ylarimiz tagi serap, xudo xolasa 100 tadan oshiq qo'y bor ekan bu yerda. 100 tadan oshiq qo'y bor ekan. Hammasi sotiladi. Inasi deysa, inasini ham ajratib beraveramiz, bolasi deysa, bolasini. Qurbonliqda yemga tashagani mana shu qo'ylar. Yemga o'ta tayyor, zo'rlardan ekan. Bular Qirg'izistondan o'tdimi? Qirg'izistonda qo'ylar. Qirg'iz ochiq emas ya, o'zingiz olib o'tdingizmi? Endi bir kelib qoldi bu ham. Kelib qoldimi? Obunachilar, aloqaga chiqib shoshilamiz. Bugungi videolarimizga shu xolasa, shular xolasa. Bularning narxini aytmabmiz, narxi qanaqa? Bular endi bolasini olaman deysa 2 milliondan, inasini olaman deysa 2 million 900 dan. 2 million 900 dan. O'ta go'zal narx ekan lekin, arzon. Puli arzon bular. Puli arzon ekan. Narigi qisir sovliqlarni-chi? Ularni kelishamiz. Kelishamiz, aloqaga chiqsa kelishamiz. So'ygani tayyor ular. So'ygani tayyor. Bularni mana har doim ham tepasida turibdi ekan. Hop, Ravshan aka, videoni cho'zmasak ham bo'laveradi. Hop, bular dastlabkasini qayergacha qilib berasiz, Ravshan aka? Bularni O'zbekiston uyi bo'lsa olib borib beramiz. Uyi bo'lsa olib borib Ha, bitta berasiz. bo'lsa ham, 10 ta bo'lsa ham, 100 ta bo'lsa ham. Bu bizga kelib ketadigan narsa emas, sotiladi. To'g'ri. Bu biz uzoqda ekan, yaqinda ekan demaymiz. Olishsa bo'ldi, hisob. Hovlisi Tamam. bor yer bo'lsa olib boriladi qo'yga. Tamam. Haligi Hamma qo'ydan bor, telefon qilishaveradi. Telegram bor a? Telegram, WhatsApp bor. Bo'ldi. Nomerda aytib o'tib ketamiz. 93lik 93lik 894 894 71 71. 71 71. Aloqaga Xolos, chiqamiz, aloqaga obunachilar. chiqishaveradi, ishlarni bitirib beradi. Shoshilamiz. Telefon qilsalaring ish bitadi. 24 soat aloqada obunachilar. Shoshilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Bundan ham zo'r qo'ylar chiqadi har kanalimizga. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmang. Shoshilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.